Bu yerda eng arzon yaxtalar 4-5 million dollardan boshlanadi. Endi tasavvur qiling, siz aynan shunga qo'shni bo'lgan mana bu turar joy majmuasida yashaysiz. Agar Dubayda 3 ta eng zo'r lokatsiya bo'lsa, o'shandan bittasi aynan mana shu joy hisoblanadi. Va aynan mana shu lokatsiyada Dubayni eng yuqori sifatda quradigan kompaniyalardan biri Sobha tomonidan qurilayotgan ushbu proyektga e'tibor beramiz, o'rtoqlar. Juda chiroyli, juda go'zal va siz to'g'ridan to'g'ri dengiz manzarasiga ega bo'lasiz. Bu yerdan uy sotib olish orqali siz nafaqat pulingizni xavfsiz joyda saqlagan bo'lasiz, balki kelajakda farzandlaringiz uchun ham merosni ta'minlab qo'yasiz va albatta ular sizga katta rahmat aytishadi, ortingizdan duo qilishadi, o'rtoqlar. Xullas, bu yerda boshlang'ich narxlar 1 million 200 ming dollardan boshlanadi. Eng yuqori qavatdagi penthouse esa 35 million dollar. Hoziroq bizga murojaat qiling, tezroq otni qamchilang, aks holda bundan quruq qolishingiz mumkin. Aksariyat kvartiralar sotilib bo'ldi, faqatgina sanoqli bo'lganlari qoldi.